Selamünaleyküm azlar, aziz obunacılar. Bana bugünkü video olgumuz her doğum gideki valütalar kursu. Hakkıda bulardı bugün 19. yanvar 2024 yıl. Hop hazır. Dolar kursunu görüyoruz. Kelin 100 dolarımız kanca bularken rasist kuru bölge ot 89.44 götürüldü bu. Uzbekistan'da 1.23 Tojikiston 1.9 Kirgiziya 89. Xo'p, endi rublni ko'ramiz. Xo'p, rublimiz O'zbekiston qancha bo'lar ekan? Rossiyaning rubli O'zbekiston so'miga. Ko'rib turganlaringizdek, 100 rublimiz 1.38 O'zbekiston so'miga. Tojikiston, xo'p, 12 Kirgiziya 99. Xo'p, mana endi 100 yevroni ko'ramiz. Qancha bo'lar ekan 100 yevromiz? Vot 100 yevromiz rossiyskiyga 97.38. O'zbekistonda 1.4. Tojikiston 1.18, Kirgiziya 97.22. Yozdilar shunaqa. Yana rublimiz ozgina pastga tushibdi. Dollar ko'tarilibdi. Nu, tepa shunaqa azizlar. Nu, yaxshi bo'lib qolar, xo'p, ichki donak. Xo'p, azizlar, kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Xo'p, videomizga qo'llab-quvvatlab bittadan bunaki lakshadiki o'sha bosib qo'yinglar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Hammaga omad tilaymiz.